मेरे, मैनू बचा। Ertalabdan biz qayerga yo'l oldik? Большой, большой секрет. Баня ga, xudo xohlasa, saunaga yo'l oldik. Asiyaxon shetdilar. Voy, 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 zo'rg'a uyg'otib keldim. Ha. Ana hammamiz, faqat akam oilalari yo'q. Ular qolishdi. Ular kasallar. Kasallar oilasi bo'lib qolishdi bu hafta nimagadir. Shunaqa. Qolsanglar. Xudo xohlasa, biz ketdik. Gulrayxon, ты готова? Да. Jonim. Ana ketdik. Mana biza keldik баня ga. Shu akam yetishmayaptilar-da. Ha? Qahramon yarashardi bu joy. O'zi akam birov qilganlar, akam pulini to'laganlar, lekin biz maza qilyapmiz. Akajonim jo'qlar. Voy, ёлочка. Zo'r qushmi? Ha, shu chiroyli. Yaqinroq turing. Тик так, тик так, часы. Rasm, bola. Jonim. Давайте, Asiya. Hech narsa qilmang. Qara, voy, Asiyani kulishini. Jonim. Asiya qizim, iyi sekin. Mazza-ku. Mana Asiya. Bu ovqatlanamiz. Mazza qilib, archani. Voy, zo'r qilishibdi, Robish, qara. Mana bu orqaga uradigan такой saunada. Да. Shunaqa chiroyli, свежий gullar. И атмосфера вообще супер. Biza hozir basseynga keldik, basseyn. Mazza qilamiz. Красоточка. Shunaqa mazza qildik, yuzimni ko'rsatolmayman, qip qizilman. Ayajonimni ham ko'rsatmayman, bularni ham ko'rsatmayman. Mazza qildingmi, Doston? Man mazza qildim. Asiyam, Asiyam Qani? ko'rsatdi. Asiya mazza qilib uxladi bu. Assalom. Voy, voy, qarashlar. Voy, voy, voy. Фотогеничный. Man bilan Assalom. Man bilan oppoq bo'lib ketdi, qaranglar. Qanaqa mazza qilding sen? Oppoqligingni ko'rib, jonim. Ketdik.